Assalomu alaykum. Humanuz axborot portalida xabarlar 24 informatsion dasturi. Bugungi dasturimizda. Hudud gaz ta'minot firibgar gaz inspektorlari to'g'risida ogohlantirdi. Ellik qalada 440 bosh qo'y va echki yonib ketgan. Namanganda ayol 4 yoshli farzandi bilan o'zini suvga tashladi. Toshkentda yuk avtomobili ag'darilib yonib ketdi. Katta miqdorda tramadol va lirika dori vositalari to'xtatib qolindi. Endi xabarlar tafsilotiga o'tamiz. So'nggi kunlarda ayrim hududlarda o'zini gaz ta'minoti tashkiloti inspektori deya tanishtirib, xonadonlardagi hisoblagichlar ko'rsatkichlarini tekshirish bahonasida uy egalaridan tabiiy gaz uchun pul mablag'larini o'zlashtirib olayotgan firibgarlar aniqlanib, huquqni muhofaza qiluvchi idoralar tomonidan qo'lga olinayotgani haqida ma'lumotlar tarqaldi. Hudud gaz ta'minot matbuot xizmati ma'lum qilinishicha, ilgari iste'molchilarning gaz hisoblagichlaridagi ko'rsatkichlarni yig'ish hamda tizimga kiritish bilan shug'ullangan inspektorlar lavozimi bekor qilingan. Bildirilishicha, 2020-yilda hudud gaz ta'minot tomonidan tabiiy gazni hisobga olishning avtomatlashtirilgan boshqaruv tizimi loyihasini amalga oshirish boshlandi hamda uning doirasida iste'molchilar barcha toifalari uchun iste'mol qilingan tabiiy gaz uchun ko'rsatkichlarni real vaqt rejimida billing gaz tizimiga uzatuvchi elektron gaz hisoblagichlari o'rnatilmoqda. Agar xonadonga mahallada faoliyat yuritgan sobiq inspektor gaz so'rovlari bilan bog'liq holatlar bo'yicha kelsa, hudud gaz ta'minot zudlik bilan mahalla profilaktika inspektoriga yoki jamiyatning 1104 qisqa raqami va Facebook ijtimoiy tarmoqidagi gaz ta'minoti muammolari va ularni hal etish yo'llari guruhi orqali murojaat qilishni so'ragan. Ellikqal'a tumani Ellikqal'a fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi Ahmad Niyazimbetovga tegishli qoradagi 440 bosh qo'y, qo'zilar va echki ulog'i bilan yonib ketgan. Bu haqda Qoraqalpog'iston Respublikasi prokuraturasi ma'lum qildi. Tuman ichki ishlar boshqarmasiga ko'ra, voqea 22 martdan 23 mart kuniga o'tar kechasi sodir bo'lgan. Yong'in chiqqan hudud qumlik orasidagi do'nglikda joylashgan. 1-1,5 metr balandlikda yog'och va simlar bilan o'rab yasalgan qo'y qora ichida boqib kelinayotgan 250 bosh qo'y, qo'zilar va echki uloqlari yonib ketgan. Yong'in sodir bo'lgan kuni Ahmad Niyazimbetov qo'y va echkilarni Beruniylik Angarov Umrzoqqa ko'z-quloq bo'lib boqish uchun topshirgan. O'sha vaqtda u yong'in kelib chiqqan qo'y qoradan taxminan 15-20 metr chamasidagi uzoqlikda joylashgan ko'chma vagon ichida yolg'iz o'zi bo'lgan. Voqea joyi ko'zdan kechirilganda ko'chma vagon ichkarisida isinish va ovqat pishirish uchun o'choq borligi aniqlangan. Shu kuni unda o't yoqilgan, deyiladi Ellikqal'a tumani ichki ishlar bo'limi xabarda. Hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Namanganda farzandini o'ziga bog'lagan holda o'zini suvga tashlagan ayol qutqarib qolindi. Bu haqda Milliy gvardiya xabar bermoqda. Ma'lum qilinishicha, joriy yil 22 aprel kuni tungi soat 1:20larda Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumanidan oqib o'tuvchi Norin daryosi ustida joylashgan ko'prik qirg'og'iga tushgan notanish ayol noma'lum sabablarga ko'ra farzandi bilan birgalikda o'zini suvga tashlagan. Qayd etilishicha, shu vaqtda ular ushbu hududda xizmat olib borayotgan Milliy gvardiya qo'riqlash boshqarmasi xodimi hamda voqea joyidan o'tib ketayotgan fuqaro tomonidan qutqarilgan, ona bolaga birinchi tibbiy yordam ko'rsatilgan hamda tuman tibbiyot birlashmasiga olib borilgan. Dastlabki surishtiruvlar davomida ushbu ayol Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumanida yashovchi 1983-yilda tug'ilgan fuqaro bo'lib, 2017-yilda tug'ilgan farzandini o'ziga bog'lagan holda o'zini suvga tashlagani ma'lum bo'lgan. Yangi hayot tumanida yuk avtomobili ag'darilishi oqibatida yong'in yuzaga keldi. Bu haqda Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi xabar bermoqda. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, joriy yilning 22 aprel kuni soat 11:00larda Toshkent shahar Yangi hayot tumani hududidan o'tgan 4B21 avtomobil yo'lida 1992-yilda tug'ilgan haydovchi Kovo rusumli yuk transport vositasida harakatlanayotib boshqaruvni yo'qotgan va avtomobil ag'darilgan. Ro'y bergan hodisa natijasida avtomobilning dvigatel qismida yong'in yuzaga kelgan. Haydovchiga birinchi tez tibbiy yordam ko'rsatilgan, yong'in bartaraf etilgan. Transport vositasiga zarar yetgan. Toshkent shahar va Andijon viloyati boshqarma boshqarmalari tomonidan O'zbekistonga noqonuniy ravishda olib kirilayotgan tramadol, lirika va regafen kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari aniqlandi. Chuqursoy texnik idora temir yo'l chegara bojxona posti xodimlari tomonidan davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari bilan hamkorlikda bojxona postiga xorijdan kirib kelgan temir yo'l vagonlari o'rnatilgan tartibda bojxona nazoratidan o'tkazildi. Natijada
Poyezd tarkibidagi vagon g'ildiragi orqa tay qismiga ustamonlik bilan yashirilgan ikkita qora rangli polietilen paketlar boshqaro xodimlarining diqqatini tortdi. Mazkur polietilen paketlar ko'zdan kechirilganda ularning ichida 8000 dona tramadol Lanaher 50 mg'li nomli dori vositalari borligi aniqlandi. Bundan tashqari Andijon viloyati boshqaro boshqarmasi kontrabandaga qarshi kurashish va boshqaro auditi bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan navbatdagi tezkor tadbir davomida fuqaro boshqaruvidagi Nexia rusumli avtotransport vositasi to'xtatilib, belgilangan tartibda ko'zdan kechirildi. Natijada avtotransport vositasining yukxonasida fuqaroga tegishli bo'lgan umumiy qiymati 66,5 million so'mlik xorijda ishlab chiqarilgan 770 dona Lirika 300 nomli va 560 dona Regafen nomli kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari borligi aniqlanib, ashyoviy dalil tariqasida vaqtincha saqlovga olindi. Hozirda yuqoridagi holatlar yuzasidan bojxona organlari tomonidan surishtiruv harakatlari davom ettirilmoqda. Siz Kyumunuz Axborot portalida xabarlar 24 informatsion dasturi bilan tanishdingiz.